Tovuqlar chichyapti. Tovuqlar chichib yuborgan deb yoz. Yoz. Ko'p gapirma, olyapsan a? Keyingi xonadon keldi, uyatli xonadon. Bardayda ol, bardayda ol, bardayda ol. Bardak emas, men ishim shunaqa rasmi ustaman-ku. Pokiza chiroyli ishlasang bo'ladi-yu. Yo, endi ish jarayonida bo'lib Boshqa ish qil. Nima ish qilay? Polyot bo'l, samolyot uch. Stewardess ol, tushundingmi? O'qish kerak. Unga o'qimaganman. O'qimagan, yoz, o'qimabdi bu. O'qimagan deb yoz. Yoz. Kirdi, ham o'zi ham cho'milmagan deb yozib qo'y. Yo'q, rasmi cho'milganman. Tovuqlar xorizor bo'lyapti agarotda. Yo'q, xormas, dam olyapti, salqinda turishibdi-da. Ey, 43 gradus. Basseynga borib kalla tashlab tirsang bo'lmaydimi? Meni tovuqlarim darchida dam olyapti. O'rgan, o'rnay ol mendan. Bular kataga ham yo'qdir. Yo, bor, kattaga bor. Kataga bor, lekin tovuqlar issida palax to'ppab deb yozib qo'y. Ahvolni qara. Tovuqlar chichyapti. Tovuqlar chichib yuborgan deb yoz. Yoz. Rasmi tovuqu o'zi shuni katta ikkasidan qiladi-yu bular. Nima? Bu burchakka qilib qo'ysang bo'lmaydimi? Ha bitta chiroyli unitaz qilib qo'ysang bo'lmaydi. Dush qilib qo'y, ventilyator, to'rtta konditsioner o'rnatib qo'ysang bo'lmaydimi? Tovuqqa, ha? Ey, mana meni tovuqlarim. Hammasiga 3 xonada uyqu berganman. O'rgan, o'rnay ol. Yur biznikiga bo'lmasa bor, ko'rasan ko'zing bilan. Yur, mayaqqa. Mayt odam ovqatlanadimi? Ha? Odam ovqatlanadimi mana yerda? Ustalarim, ishchilarim ovqatlanadi. Ustalaring mana shu joyda ovqatlanadimi? Meni ustalarim sushi yeydi. Hammasiga sushi 20 ta xuddi 16 torus qo'yib berganman oldiga. Maytda ovqatlan bo'lmaydi. Moni qarama maytlar. Yur, o'chavosh yoz. Ustalarga umuman sharoit yo'q. Ustalar tovonni g'ajib yeyapti deb qo'y. Yoz. Ke. Rasmi. Nima mana? Nima mana o'choqlar? Yo, endi shu yerda ovqat qilaman-da. Ovqatni mana shu yerda qilasanmi? Ha? Ovqatni mana shu yerda qilasanmi, ha? Soatim 500 dollargaman. Mana shu yerda qilsang agar sen o'zing yeysanmi? Ichini ol, hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Yo, tugadi-da, endi obed qilib bo'ldik-da. Tugamash kerak. Tugamash kerak. Uzilmas bo'lish kerak. Nima ovqat qilasan? Makron qilaman. Uyat. Choyxonada oshlar qilib bersang bo'lmaydimi, ha? Sindoshlarni chaqirib, ustalarni mashlarchiga qo'shib qo'ysang bo'lmaydimi? Yoz. Ustalar vaqti qiynalib ketibdi deb yozib qo'y. Endi sharoitim Uyattirma men. Meni uyattirma. Och ayt. Och. Nima bor? idishlar endi idish turadi-da, shunaqa qilib. Ha, idish turadimi buning ichida? Ha? Xaladenligingdan ishtima yo'qdir, ha? Yo, xaladenligim. Ha? Yo'q, xaladenligim. Xaladenlik yo'q ekan buni. Yo'q. Bu quyoshda ham yo'qdir, achitib beribdi bu. Menga qara. Biz uyimizga bor. Xaladenlikni och. Sushi bor. Ha? Sho'rvalar bor. Qozon kaboblar bor. Eng alam qilib tugaveradigan kalbasalar isrof bo'lib ketyapti. Bor biz uyga bor. Men rasmi, siz ustma kulgani keldingizmi? O'zingizni maqtagani keldingizmi bu yerga? Voy. Sen hali meni gelikim bilmabsan, tugarding.